Bu zamonga, botib ketdik haromga. To'rtta мужик yig'ilib olib ketyapti-ku salonga. Lol qoladi shayton ham, deydi: "Manda nima ayb?" Tug'ilishidan oldin otasi bo'lganda kayf. Erga tegish vaqti kelsa, hijob o'ralar boshga. Bechora luhni o'rab chiqib oladi boshga. Lol qoladi shayton ham, deydi: "Manda nima ayb?" Erga tegishdan avval kulibda qilardi kayf. Yosh keladi ko'zimga, do'stim aytdi o'zimga: "Otam minmagan moshinni olib berdim qizimga", deyarmush qizil bayroq.